Andijon shahrida massajxona niqobi ostida mijozlarga intim xizmat ko'rsatib, nopok ish bilan shug'ullanib kelayotgan shaxsning faoliyatiga chek qo'yildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasida fohishaxona saqlash, g'arazli yoki boshqa past niyatlarda qo'shmachilik qilish yoki fohishaxona tashkil etish uchun javobgarlik belgilangan. Ammo shunday bo'lsa-da, bugungi kunda mo'may pul topish ilinjida or-nomusini, qadr-qimmatini oyoq osti qilayotgan ayollar ham afsuski oramizda uchrab turibdi. Andijon shahrida xuddi shunday nopok ish bilan shug'ullanib kelayotgan shaxs aniqlanib, unga nisbatan tegishli chora ko'rildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1989-yilda tug'ilgan ayol fuqaro Andijon shahrida massajxona niqobi ostida mijozlarga turli intim xizmatlar ko'rsatib kelayotgani aniqlandi. Xususan ushbu shaxs qo'l ostidagi 2 nafar ayolni xolis mijozlar bilan jinsiy aloqa qilishlari uchun barcha shart-sharoitlarni yaratib berib, ularning har biridan 400 ming so'mdan jami 800 ming so'm pul mablag'larini olgan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.